Qo'chqor 1 milliard umuman arzon bo'lmaydi. Olsang olmasang o'zing bilasan. Oha, men qarang usta, nima buncha qimmat bu? Bu birinchi shampunlarga cho'miladi, hella sho'llarga cho'miladi. Ko'ryapsan buni? Polni. Zakon har kun yuvamiz, uchmaqa yuvamiz, uchmaqa. Bu turishibdi-ku bu. O'sha uchun qimmatda bu. Usta gap yo'qlagan yaxshi ko'ragansiz qachon. Bular polni kulay suvga cho'miladi, kulay suvga. Mana qara, yaxtakina mana. Mana. Men qarang usta. Endi bu qo'chqorchangiz nech pul? 500 million bu. Men buni bo'yi baland-ku. Narxi o'shanga balandda endi. Sen mashining bor-a? Qanaqa mashin? Cherry. Maza qilib meni yuraysan, ha? Buni 500 million olsang maza qilib go'shtini yeysan. Yo'q. Kuniga 3 bol shashlik yeydi bu. Ko'r mana. Salinda tuzlargacha sharoitga qarab beradi. Ventilyator ushlaydi. Kuchi ham. Bitta basen ham qurmabsiz-da? Arqa basen o'z ko'rsatma yur. Qani? Olki, kelgan chiqaramiz qo'chqorcham. Usta tezdan shiring charchab ketdi-be. Labochamlar kutib o'z beramiz. Olki. Usta, men qarang, bundan kelishtirib 3 millionlarga bundan qo'chqorcha topib bering. Qancha 3 million? Bugun qanaqa kun? Bugun shu bayram Qurbon hayiti. Unaqa mayda chudaga bizga qo'chqor yo'q, bizga hammasi qimmat. Borasan qassobxonadan 3 million o'zingga yarasha go'shtni olasan, o'shanga bersa 2 kilo, 3 kilo go'sht beradi. Lekin bizga unaqa mayda chudasan, buni qaragan bir rent, buni qara. Buni op, buni o'ta bo'ladi vaqtida Oktagon ligaga chiqib urishgan 1-1. Bu chempionni ko'ryapsanmi? Bu polni katta davralarni ko'rib, polni YouTube chempion bo'lgan. Usta yuklamayapman. Umuman qo'chqor qolmadi. 1 furoz Dubayga chiqaryapman. Borib sraz pulni olaman, qaytaman, bitta Prado olaman. Yangi Prado olaman. Beraki. Men senga nima dedim? Sezonga bosib ishlasak bitta mashina minamiz dedimmi? Qara mana Prado meni yuribman. O'zim yaxshi yurgan cherry boku, ana senga podarka. Lekin o'zing uchun bil cherry podarka emas, prosta yurakdan hadya senga bu. O'z men kelaman mashinam balonni qara qilib berasan, qaymi? Yaxshi ishlasang bundan ham zo'rlan olib beraman. Davay!